Assalomu alaykum, meni kuzatib kelayotgan musulmon ahli. Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkiya, Turkmaniston va O'zbekiston vatanim. Do'stlar, mana Makka va Madinaga yo'lga chiqqanimga roppa rosa bugun 120 kun bo'libdi. Ya'ni 4 oydan beri yo'ldaman. Nima qiyinchilik bo'lsa hammasiga Alloh bilan birga yengib kelyapman. Bilasizlar, bu safar davomida qanday kunlarni ko'rmadim, qancha qiyinchiliklar ko'rmadim. Eslaysizlarmi, men qabristonni yarim kechasi qolib ketganimda sizlar menga dalda berdilaring. O'liklardan emas, tiriklardan qo'rqing deb. Eslaysizlarmi, Qozog'istonning cho'lida suvsiz tomog'im qirillab qolganda Alloh yordam beradi deganda men ishonib, qanaqangi odamlar menga suv tashlab ketgan. Hammasidan o'tdim, sizlarning duolaring sabab Allohning yordami bilan shu Saudiyaga, Allohning yurtiga yetib keldim. Inshaalloh bu yog'i oz qoldi. Oxirgi soniyalar qoldi do'stlar, kuzatinglar. Men hammasiga chidadim, aktiv deganiga ham chidadim. Meni niyatimni bilmaydi hech kim. Oxirida shu niyatimni bilinglar bo'ldi. Bu dunyoda isbotlayman. Amallar niyatlarga bog'liqligini isbotlayman. Inshaalloh do'stlar, hozir Saudiyaning cho'lida piyoda yurish mumkin emas ekan, shunga biz inshaalloh Bilolning vizasi chiqsa ertayin o'tib to'g'ri Madinaga boramiz. Madinadan Makkaga piyoda boramiz. Inshaalloh hammaning haqlariga duo qilaman. Do'stlar, hammasini uddalayman. Inshaalloh o'zbekimizmi oxirgacha boraman. Davay.